Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan elektr energiyani ishlab chiqarish, uzatish va taqsimlash fani dasturiga muvofiq o'tiluvchi sinxron generatorlar va kompensatorlar ma'ruza mashg'ulotiga to'xtalib o'tamiz. Mashg'ulot rejasi: sinxron turba generatorlarining tuzilishi va asosiy parametrlari, sinxron gidrogeneratorlarning tuzilishi va asosiy parametrlari hamda sinxron kompensatorlarning tuzilishi va asosiy parametrlari. Elektr generatori bu mexanik energiyasini elektr energiyasiga o'zgartirib beruvchi elektr qurilmasi hisoblanadi. Endi sinxron generator rotorning aylanish chastotasi stator magnet maydonining aylanish chastotasiga teng bo'lgan generator hisoblanadi. Hozirgi davrda elektr stansiyalarida foydalaniluvchi elektr generatorlari sinxron generatorlar bo'lib, ular qanday turdagi elektr stansiyasida foydalanilishiga bog'liq qoldi. Sinxron turba generatorlar va sinxron gidrogeneratorlarga bo'linadi. Sinxron turba generatorlar deb issiqlik elektr stansiyalarida, atom elektr stansiyalarida yoki boshqacha aytsak, turbinasi yuqori bosim ostidagi gaz yoki bug yordamida harakatga keltiriluvchi generatorlarni tushunamiz. Gidrogeneratorlar esa turbinasi suv yordamida harakatga keltiriluvchi generatorlar hisoblanadi. Demak, gidrogeneratorlar GES'larda foydalaniladi. Har ikkala turdagi generatorlar, turba generatorlar ham, gidrogeneratorlar ham yagona elektr sistemasiga ulanilishi sababli ular ishlab chiqaruvchi elektr energiyasi o'zgaruvchan tokining chastotasi bir xil bo'lib, lekin aylanish tezliklari har xil. Shunga mos holda ularning aylanish tezliklari rotordagi juftlik tiplarining soni hamda tokning chastotasi o'rtasidagi muayyan muvofiqlik bog'lanish mavjud bo'lib, bu bog'lanish ushbu birinchi slaydimizda keltirib qo'yilgan. Bu yerda n rotorning 1 minutdagi aylanishlar soni yoki aylanish chastotasi desak bo'ladi, aylanish bo'lingan minut birligida, f o'zgaruvchan elektr tokining chastotasi gerts birligida, p esa rotordagi juft qutblar soni. Endi turba generatorlarga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, mana bu slaydimizda turba generatorning rasmi keltirilgan. O'rta qismida rotor, uning atrofida stator joylashtirilgan. Bu yerda stator o'zagi ko'ringan, ushbu o'zakka stator chulg'amlari o'ralgan. Endi tuzilishiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, demak, rotorda o'zgaruvchan tok oquvchi qo'zg'atish cho'lg'ami joylashtiriladi. Rotor bochka shaklida bo'lganligi uchun rotor bochkasi deb yuritiladi. Rotor bochkasida pazlar frezerlab ochilgan bo'lib, har bir pazdan 2 qavatli cho'lg'am o'tadi. 2 qatlamda cho'lg'am o'tadi. Katta markazdan qoshma kuch ta'sirida katta tezlik bo'lganligi sababli markazdan qoshma kuch ta'sirida pazdan chiqib ketmasligi uchun uning ustidan nomagnit po'lat pona yordamida mahkamlab qo'yiladi. Pazdan tashqaridagi qismini esa qattiq nomagnit po'latdan yasalgan bandaj yordamida siqib qo'yiladi. Demak, stator o'zagi 0,5 mm qalinlikdagi elektrotexnik po'lat dan paket shaklida qilib tayyorlanadi va sovutish jarayonini jadallashtirish uchun ular orasida sovituvchi havo harakatlanishi uchun kanallar qoldiriladi. Demak, turba generatorlarining aylanish tezligi 1500, aylanish chastotasi 1500 aylanish taqsim minut yoki 3000 aylanish taqsim minut bo'ladi odatda. Atom elektr stansiyalarida foydalaniluvchi turba generatorlarining aylanish
Частотасы 1500 айланыш тасым минут. Башка түрдәге сыгылык электр станцияларында, шу җөмләдән сыгылык электр мәркәзләрендә файдаланылган турбогенераторларның айланыш тизлекләре исә асосан 3000 айланыш тасым минут, ягъни частотасы аны шунда булат. Энди үлчәмләргә итибар бирәдиган булсак, катта айланыш тизлегенә муафик алда роторның диаметры унча катта эмас. 1,1-1,2 metr aralığında. Uzunluğu ise 6-6,5 metrini təşkil edir. Hidrogeneratorlar. Hidrogeneratorlar turbogeneratorlardan farklı halde. Onların rotorları bana bu rəsmde kursatılgən edin. Əksəriyyət halatlarda vertikal halatda buladı. Keyingi paytlərdə quruluyotgan katta quvvatlı hidroelektr stansiyalarının parçası da mana shunday vertikal tarzda joylashgan. Endi har qancha napor katta bo'lishiga qaramasdan turba generatorlardagidek tezlikni bu yerda ta'minlab bo'lmaganligi sababli undan olinuvchi elektr energiya o'zgaruvchan tokining chastotasini 50 Gz bo'lishi qutblar sonini ko'paytirish hisobiga ta'minlangan. Ta'minlanadi gidrogeneratorlarda. Onların aylanış çastotası odatda 60'dan 600 aylanış taksim minut geçe. Rotorunun diametri 14-16 metr. Taşkı diametri üstüde gəp geti yaptı. Şunun tek statorunun diametri 20-22 metrini taşkil etedi. Sinkron generatorların nominal parametrları ge, onların nominal aylanış çastotası, nominal tola kuvvatı, odatda kilovoltamper birligida. Nominal aktiv quvvati kilovat birligida. Nominal kuchlanishi kilovolt birligida. Nominal toki kiloamper birligida beriladi. Shuningdek, nominal parametrlar tarkibiga sinxron generatorning nominal aktiv quvvat koeffitsienti, ya'ni cosinus phi ham beriladi. Bu aktiv quvvatning nominal aktiv quvvatning nominal to'la quvvatga nisbati bilan belgilanuvchi aniqlanuvchi koeffitsient hisoblanadi. Ushbu parametrlar o'rtasidagi bog'lanish quyida keltirib qo'yilgan. Bunday generatorlar har doim ham nominal rejimda ishlayvermaydi. Nominalga nisbatan kam quvvat bilan ishlashi mumkin. Kuchlanish ham nominal qiymat atrofida plus minus 5% gacha o'zgarib turishi mumkin. Nominal tokiga nisbatan tok quvvat kichik bo'lganda tok ham nominal tokga nisbatan kichik bo'lib, lekin har qanday ish rejimida, ish holatida ushbu parametrlar o'rtasida bu yerda ko'rsatilgan bog'lanishlar amal qiladi. Ikkita ixtiyoriy parametr ma'lum bo'lganda, uchinchi parametrni ushbu bog'lanishlardan foydalanib aniqlash mumkin. Endi sinxron kompensator bu ham sinxron elektr mashinasi hisoblanadi, sinxron generatorlar singari. Sinxron kompensator bu reaktiv quvvatni ishlab chiqarish yoki iste'mol qilish uchun xizmat qiluvchi elektr qurilmasi hisoblanadi. Bu yerda ham sinxron deyilishiga sabab rotorning aylanish chastotasi stator magnet maydonining aylanish chastotasi bilan bir xil. Reaktiv quvvatni ishlab chiqarish, iste'mol qilish odatda elektr sistemasida, elektr tarmoqlarida reaktiv quvvat balansini ta'minlash yoki kuchlanishni rostlash yoki elektr tarmog'ida aktiv quvvat va energiya isrofini kamaytirish maqsadlarida amalga oshirilishi mumkin. Ushbu vazifalar talab etilgan, ushbu ishlarni amalga oshirish talab etilgan joylarda sinxron kompensatorlardan foydalaniladi. Tuzilishi bo'yicha sinxron kompensator salt holatda ishlovchi elektr motorini o'zida ifoda etadi. Salt holatda ishlaganligi sababli uning valiga yuklama ulanmaydi va shu sababli vali ham elektr motorlaridagi singari valining tashqaridagi qismi unchalik uzun bo'lmaydi. Ular salt holatda ishlovchi ishlaganligi sababli go'yoki elektr motorini salt holatida ishlaganini o'zida ifoda etganligi sababli elektr tarmog'idan kam miqdorda nominal quvvatining 1,5
foizidan 2,5 foizigacha bo'lgan miqdorda aktiv quvvat oladi. Bu rotorni aylantirish uchun sarflanadi faqatgina bu quvvat. Qo'zg'atish tokening muayyan qiymatlarida reaktiv quvvatni ishlab chiqarishi va iste'mol qilishi mumkin. Qo'zg'atish tokening chegaraviy qiymati mavjud bo'lib, undan katta qiymatlarida reaktiv quvvatni ishlab chiqarsa, undan kichik bo'lgan qiymatlarida reaktiv quvvatni iste'mol qiladi. İşlab çıxarıcı reaktiv quvvati en köpü bilan onun nominal quvvatiga teng. İstimal qiluvchi reaktiv quvvati ise nominal quvvatinin 50%-gacha tashkil etishi mumkin. Bunday sinxron mashinalarning, ya'ni sinxron kompensatorning aylanish jastotasi odatda 750 ming aylanish taqsim minutni tashkil etadi. E'tiboringiz uchun rahmat.